Hurmatli obunachilarimiz, akşam boshlagan 3 million 900 ming so'm degan ayvonchamizni bunga qarang, bitirdik mana. 2026-2027ning eng trenddagi oppoq stildagi, hech qachon modadan qolmaydigan stili bo'ldi, xudo xohlasa. Ag'amizning xonadonini ayvonchalarni taxlab berdik 3 million 900 ming so'm. Odamlar kommentariyada yozibdi, 3 million 900 yani arzon ko'rib ishonmay turibdilar. Ina ag'a, o'zingizdan gaplasangiz. 3 million 900'e bitirib berdik shu yer ag'a. Haqiqatdan 3 million 900 ana qog'ozida. Ina qog'ozida ina 28,5 kvadrat lisimizga yetgan, bir kvadratini lising kvadratini hisoblaganda 140 ming so'mdan taxlab berdik. 3 million 990 ming so'm pul bo'lgan. Obunachilarimiz, ina ishonganlar uchun isboti turibdi. Ayvonchamizni razmeri 340 ga 580 shu yerine taxlab berdik. Oppoq stilda, bunga qarang. Skatlarni ko'ring, stiklarına e'tibor beramiz. Xudo xohlasa, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar. Telefon nomerini qo'ymay turganimizga sabab, ko'plar gumona ketibdi, zat berib bilmaydilar. Uchurtimiz oktyabr oyina yetadi. Shuning hisobina quri telefona javob berib bilinmiz degan maqsadda telefon nomerini qo'ymay turibmiz. Agar kommentariyada yozib bersangizlar, o'zingizni отдельный nomer tashlaymiz. Kim oktyabr oyina yoziladigan bo'lsa, telefon ursin. Bekordan bekorga quri telefon urib yurganlari bo'lmaydi. Bu yerda travertinchi akalarimiz, shu ayvonchamiz necha so'mga travertini bitta deb o'ylaysizlar? 4 million 200 ming so'mga. Barcha xizmati ichida, bir kvadrati 115 ming so'mdan. Bunga qarang, hali buni polirovka urganlardan ham qo'yib beramiz keyingi videolarimizda. Ya'ni sizlar obunachilar layk bosib, obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin. Narxlar bilan qo'yib boramiz. Bu yerimda necha so'm ishlatar ekanman deb o'ylanib o'tirmaysiz. Narxini oldindan aytamiz. Xudo xohlasa, shunga ishonib taxlab beramiz. Ba'zi bir farosatsizlarning gapina qaramang, kommentariyada har xil gap gapiraveradilar, zatib bermaydi, aldaydi bu deyishlari mumkin. Gapimiz isboti bilan bo'ladi, xudo xohlasa. Amruji kim uchurta yozilib qo'ygan bo'lsa, xudo xohlasa ishlab beramiz. Uchurta shunchaki aytilganlar isbot bo'lmaydi. Layk bosamiz. Bo'ldi.